Assalomu alaykum aziz o'rtoqlar. Arzon savdo kanaliga xush kelibsizlar. Kanalda yangilar o'rtoqlar obuna bo'lasizlar. Ana hozir 70 kiloli yukim bilan, 70 kilo deyman, adashibman. 80 kilo yukim bilan mana balalarda mana qang beshi temir beshiklarda o'tiribman. Ko'ryapsizlar, hozirda Xitoyga narsalar juda ko'p chiqib ketyapti, lekin siz xohlagan vesni ko'tarib bera olmaydi. Sababi Xitoyda narsalarni hali motorliklar bor, o'shalarni ko'p kishi olishyapti. Bala ichiga tushgandan keyin knopkasini boshlasa, boshcha prosta motor ko'tarib berib, mana tebratib bera olmayapti ko'p kishilar. Shunaqangi holatlar bo'lyapti. Quyoshligi uchun ko'zni ham olyapti. Endi o'rtalar bundan turamiz. Kimga shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, albatta yetkazib beriladi. Hamma viloyatga dastavkamiz bor. Hozir adashmasam, kechki kelamiz bir o'tiraylikchi. Hozir 2 kishi o'tiramiz shunga. Qaraylar. Mana hozir men 80 kiloman. Mana mana chissa mana shiga. Men 80 kilo, siz nechi kilosiz? 75. 75 kiloga 80 kilo nechi kilo bo'lar shunda? 150 mi? 160 atrofida bo'ladi. 155 kilo bo'lar ekan, 155 kiloni bemalol ko'taryapti. Nima deydi, kachilla ham bo'lyapti. Ota bala bemalol farzandlari bilan bemalol chiqib o'tirsa bo'lavorar ekan. Mana shunaqa holatda keyin buni bezaklari ham har xil bo'laveradi. Mabodo degan joyiga o'rtoqlar kimga kerak bo'lsa, moy shu narsani bir usta akamiz bilan gaplashib turib, buni menimcha motor ham qandaydir qilib o'rnatsa bo'lsa kerak. Sababi bu narsani ilojisi bor narsa. Olmoqchi bo'lganlar aloqaga chiqaverasizlar, narxlari yaxshi, yengil qilib beriladi. Juda chiroyli. Bunimizni narxlari o'rtoqlar aloqaga chiqasizlar, hozir o'rtacha narxini aytib ketaveramiz. 1 million so'm ekan mana shular. 1 million so'm mana shular. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Endi mana unimiz sal nimayu, lekin usta aka bu bizni ko'taradimi, ko'tarmaydimi? Ko'taradi, javobmi? Javob aka, qani mana shunga ham o'tirib ko'ramiz. Yo bismillah. Qo'ya qolaman. Yo bunday qilaylik-da mana, qani. Bemalol ekan. Bemalol ko'tarar ekan. Bu ham juda zo'r sifat, yaxshi narsa, mana ko'ryapsizlar. Beshik juda hozirgi sezonga juda yaxshi ketadigan narsa bu. Bemalol olib foydalansa bo'laveradi. Buni ham narxi shunaqangi bo'lyapti. Bemalol olib ko'ra olasiz. Endi mana yerda hozir eng qizig'i bu o'zimizning karusel apparatlari bor. Karusel apparatlar mana kimga kerak bo'lsa, 2 taligi bu. Mana ko'ryapsizlar, 2 taligi. Qoliblari zo'r. Mabodo haligi 5 talik, 4 talik, 5 talik emas, 4 talik, 6 talik, 8 talik olmaydiganlar uchun kichkina sexlari bor uchun bu narsa juda qulay, juda yaxshi. İşte tezda bitirib beraveradi. Bir paraxot, ikki paraxotli mana futbolkalar pechatiga bemalol shundan olib turib, bir paraxotga asosan bir paraxotli narsalarga misol ketaveradi. Endi ikki paraxotli ham eplatsa bo'ladi. Menimcha joy-joyiga qo'yib turib eplasa bo'ladi. Faqat unga ozgina qiyinroq bo'ladi, lekin asosan bir paraxotli narsalar tezda chiqib ketishi uchun. Bu narsalarimiz ham narxi aniq o'rtoqlar. Zakazni berasizlar, chiqarib beriladi hamma viloyatlarga. Bu ikkitaligini mana ko'rsatib o'tdik. Narxi o'sha aytib o'tganimizdek 2 million atrofida bo'ladi. Aloqaga chiqsalaring, xudo xolasa hamma viloyatlarga dastavka bo'ladi. Endi hozir aytib bir kishiligi bor, bittaligi bor, o'shani ham ko'rsatib o'tamiz. Keyin eng chempioni bunisini ko'rsatamiz, keyin. Xo'sh, endi anonimiz bir kishiligi o'rtoqlar mana, bir kishiligi emas, bittaligi. Bitta qolipdi, bir paraxot urgani bu narsalar. Mana shu chiroyli o'sha qoliblar tushadi. Pechatni mana o'zi qolipi bilan qolib qo'ygandan keyin mana shunday qilib turib, bitta sidirasizlar, keyin o'zini feni bor, fenda ham quritsa bo'ladi. Agar yo'q, fen kerak emas, menga anaqangi pechkasini ham yasatib beringlar desalaring, pechkasini ham qilib beriladi. Mana shu narsamiz. Bu ham shu 1 million atrofida bo'ladi o'rtoqlar. Agar narxi oshadi, qachonki narxi oshadi, mayda shoxlarini qo'yiladi. O'shanda sal narx oshib qoladi. Bunimiz shu 1 million atrofida. 1 milliondan sal o'tadi yoki tushadi, sizlar talablaringizga qarab turib o'rtoqlar. Bunimiz agar xuddi shu holatini olaman deganlarga 1 million so'm narx o'rtoqlar. U bilan buni o'rtasida o'sha 1 million farqi bor, sababi bunga yarasha unga shunaqangi o'ziga yarasha mehnati ketyapti. Endi mayda eng qizig'i 6 taligimiz bor. 6 taligi o'rtoqlar, 6 taligi juda yaxshi bu. O'zi mana hozir mana yerda oddiy misol bunday tushuntiraylik, mana shu ish holatida mana shu yerga futbolkani qo'yiladi. Mana uni ushlab turib qo'yilgandan keyin mana o'zini
to'g'ri tushadigan mana pachimniklar qo'yilgan. Bu menga tushadi mana mana shunisiga ko'rinib turgan bo'lsa. Shunga mana shunday qilsalar 18 tushadi, qolib tiniq chiqaveradi. Shuni qo'ygandan keyin bitta sidirib turib, ko'tarib olasizlar. Keyingisiga o'tarasizlar. O'sha holatda bu pechka ishlab turgan bo'ladi. Pechka ishlagan holatda o'zi ikkinchisini ham davom ettirib ketishlari mumkin. Yana xuddi shu holatda shunda tushirib turib, bitta kraskan sizdirib turib, qo'yib yuborib yana chiqarib yuborasizlar. O'zi ish jarayoni ham tezlashadi. 6 talikda. Keyin sushilka ham uspet qilib qurib berib, quritib berib turaveradi. Endi sushilkamizga kelsak, mana sushilka mana shu ikkalasi bu komplekt naborda sotiladi bu. Narxini hozir aytib o'tamiz. Bunimiz balonli zakazga chiqarilgan. A yo, bu balonsiz bo'ladi, balonni prosta qo'yib qo'yilgan aqabaqa surish uchun. Tag'in o'ylamanglar, hali zakaz bersalaring menga balonli kelmadi demanglarda. Bu prosta mana shikast yetmasligi uchun qo'yib qo'yilgan, mana surib aqabaqa surgani. Bu mana shu chiqadi, mana shunaqangi holatda bo'ladi. Endi mana qolipimizga kelsak, mana tagida mana spirali bo'ladi. Spirali nechta ekan? 1 2 3 4 5 8 9 10 11 12 talik spiral bo'ladi. Bu spiralda ham har xil bor, tez kuyadigan, sekin kuyadigan, vaqti kuymaydiganlari bor. O'sha eng yaxshisidan qo'yiladi. Spiral tepasida 2 dona ventilyator bo'ladi. Bu ventilyator issiq havo pastga urib berganda mana bu narsa baqa kelgandan keyin tezda quritib berib turadi o'rtoqlar mana. Mana shunday qilib o'zi to'liq tushadi. Mana shunday bo'lib tushadi. Urib turib sirozi mana uni ketaveradi o'zi keyingisi. Shunda tezda quritib beradi. Buni surasizlar yana maykacha to'liq tushadi bu. Shu holatda bemalol mana shu narsani shunda ishlatib turib, pechat turib, qo'yib yuborib, qaytib chiqilaveradi. Keyin zakazga, asosan zakazga qilinadi bu narsalar, maytiga shoxi beriladi, shoxi kitobi nima deydi? Qolib pechatni ushlamaslik uchun shikast yetmay turadi qolib pechatga. O'shani ham o'zi addenda narxi bo'ladi. Bularimiz o'rtoqlar 750 dollar. Oladiganlar uchun bemalol zakazni bera olasizlar. Narxlari juda yaxshi. Hamma viloyatlarga dostavka bor. Qo'qon ichi dostavkalar bepul bo'ladi. Hamma viloyatga bor dostavka. Mashinalardan yetkazib berib turiladi chiroyli qilib inshaalloh. Zakazni bersalaring hamma viloyatga dostavkalar bor, yetkazib beriladi. Mana shu holatlar. Endi mana beshik shaharlarimiz aytdik. Kimga kerak bo'lsa zakazini berasizlar. Buni ham hamma viloyatga chiqarib beriladi. Bundan xohlasalar, xohlagan narsalaringizni, mana shu narsalardan zakaz bersalaring, hamma viloyatga dastavka bor, xudo xolasa. Chiroyli qilib yetkazib beriladi. Karusellardan olib foydalaninglar. 4 taligi bor, 6 taligi bor, 8 taligi bor. Narxi o'shanga o'xshab 50 dollar, 50 dollar farq o'ynaveradi. 4 taligida misol, 4 taligi bo'lsa 700 dollar bo'ladi. 8 taligi bo'lsa o'rtoqlar 800 dollar bo'ladi. Mana uni har birtasi ketadi, chunki 4 taligida mana narsasi yo'qoladi, ikkita, mana ikkita narsa yo'qoladi, to'rtta. Asosan u narsani katta qolib oladiganlar olishyapti. Misol, ishda eng yaxshisini beradigan mana shu 6 talik zakazni beringlar, chiqarib beriladi. Ekranga nomerlar qo'yib qo'ydik. Hamma ularga dastavka bo'ladi. Gazini bosib ishlab chiqarishdi, bosinglar gazini. Ana biz sizlarga mana qanday chiroyli karusellarni yetkazib berib turaveramiz hamma joyga. Karuselni bag'da ish qilasiz. Bag'da balajoningizni qo'yib qo'yib turib onaxonga berib qo'ysangiz o'ynatib o'tirishadi o'rtoqlar. Hammaga sog'lik, hammaga tinchlik. Gazini bosib zakaz beramiz. Arzon savdo kanalini uzoqlashmanglar o'rtoqlar. Sizlarga eng yaxshi yangiliklarni o'zimiz Arzon savdo kanalida chiqarib berib, yetkazib berib turamiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.